Ko'pchilik chet el universitetlarida o'qishni reja qiladi. Bor kuchini saflab IELTS topshiradi. Undan keyin esa hujjatlarni chet elga jo'natadi. Afsuski, ko'p hollarda o'qishga qabul qilinmadingiz degan javobni olishadi. Xo'sh, bunga sabab nima? Albatta, eng muhim sertifikat SAT hisobga olinmaganligidir. Dunyodagi top reyting turuvchi har qanday universitet ingliz tilidagi matematik test hisoblangan SAT hujjatini abituriyentlardan talab qiladi. Demak, dunyoning top universitetlariga o'qishga kirmoqchimisiz? Nafaqat o'qishga kirish, balki grantlarni yutishni ham rejalashtirganmisiz? Unda bizning Profi Education o'quv markazi tomonidan tashkil etilgan SAT kurslarimizga albatta tashrif buyuring. Siz bu kursga qatnashish orqali nafaqat kuchli bilimga, balki chet el universitetlariga hujjat topshirish uchun bepul konsultatsiyaga ham ega bo'lasiz. Hozirroq bizning 777 11 11 telefon raqamimizga qo'ng'iroq qilib, kurslarga yoziling. Shoshiling, joylar chegaralangan.